Xullas, shogird olasizmi? Da. Sayda kosmetolog yangi shogird olish kursini boshladi. O'zi Sayda kosmetolog birda endi xalq ichida ham yuradi bu gaplar, har xil mishmishlar yuradi. U 10 ming ham oladi deydi, 5 ming ham oladi deydi. O'zi 4500 mingga shogird tushish. Xalq tushungan holatda sizlarga hunar bo'lsin, kasb bo'lsin degan holatda unaqa narxda qilib bermayman, har xil mishmishlarga ishonmaydi. Juda ham yaxshi narxda Telegramimga direktimga yozasizlar, juda ham zo'r narxda uskorinni kursim. Nima bilsam, hammasini o'rgataman. Kartani men ochuvchasiga o'ynayman. Har xil xaltur xulturlasiz, har xil bekitib, ana bir xillarda bo'ladi-ku, shogirdim mendan o'zib ketmasin deb ustozlar har xil sirlarni aytmasligi mumkin. Lubon shogirdlik bo'yicha kasbda. Men shunda kartani ochuvchasiga o'ynab tashlayman, o'rgataman. Nima bilsam, sizlarga o'rgataman. Men chaynab og'zingizga sop qo'yaman, yutish o'zingizda qoladi. Xudoga shukr, 90% shogirdlarim ishlab ketgan. Endi 10% shogird har xil uy sharoiti, ili bolali bo'lish, ili o'qishni dalcha davom ettirish tufayli ozgina 10% ishlamayotgan shogirdlarim bo'lish, lekin 90% bu yaxshi natija. Xullas, sizlarni fikringiz zo'r bo'ladi. Uylarni ham eplaysizlar, bu kasb egallasizlar. Kosmetologiya bo'yicha 2-3 soatga borib shunday ishlarni qilasizlar, uylarni ham, qaynona-qaynotani ham, bola chaqilarni ham, eringlarni ham eplaysizlar. Hech kim sizlarni unaqa endi har xil joy bor, tergiydigan kasb emas. Xohlagan paytda kelib, yuqflab, xohlagan paytda ochib ketadigan kasb bu. Так что, hurmatli ayollar, qizlar, shogirdlik bo'yicha murojaat qilsangiz, bemalol Telegram kanalimdan gaplashsangiz bo'ladi. Daji erkalab, mana bir qancha plastik xirurg shogirdlarim bor. Bir qancha o'g'il bola shogirdlarim bor, ular ham kelib, qancha malaka oshirib ketishyapti, o'rganib. Kasbingizni, hunaringizni hech kim o'g'irlab olib qo'ya olmaydi, xudo xolasa. Hunar o'zingiz bilan, hunardan unar degan gap bor. Uylarni eplaysizlar, ishlarni eplaysizlar. 1 yilda 2 bo'ladi, 2 yilda 3 bo'ladi, 5, 10 idalishi. Xudoim cheksiz baraka bersa ketaveradi. Kelamiz, yozilamiz, shoshilamiz, bor yo'g'u, uchtagina shogirdligiga joy bor. Tez ulgurib olinglar. Yana ikkinchi masala, saydapa shogird tushgandan keyin nima qanaqa bo'ladi? Qo'ldan kelgancha, lekin strogiyman, yaxshilab o'rgataman. Qo'ldan kelgancha turda ustroyistva ish bilan ta'minlashga harakat qilaman. Eplab ketish o'zingizdan. Hech narsani bekitmay o'rgataman. O'zim imino quruq makulatura qog'oz bermayman. O'zim iminoy nomim bilan, o'zim iminoy pechatim bilan sertifikat diplomlar beraman. Bu sertifikat diplomlar bilan xudoga shukr, daha Amerika, Afrikada ham shogirdim bor. Hindiston, Dubay, Turkiya, Rossiya, Samara, Yekaterinburg, Moskva, Sankt-Peterburg juda ham ko'p O'zbekiston oblastlarida emas, daj O'zbekiston xudoga shukr juda ham ko'p dunyoni hamma qit'alarida London, Avstraliya bor. Mana endi niyatim ilohim shu kunga ham yetkazsin Antarktidada. Ilohim yetkazsin, xalq yashaydi-ku. Bitta shu Antarktidani zabt qila olmadim men o'ylashim bo'yicha. E Norvegiyada ham niyatim bor. Bitta qiz yozyapti, menimcha kelib o'qib o'rganib ketadilar. O'rgataman. Men unaqa ichqoralik odatim yo'q. Uylarga shu kasb orqasidan 1 yil 2 qilsanglar, 2 yil to'g'ri bo'lsa, 10 bo'lsa, shunaqangi katta savob bor. Ro'zg'oringizga qilsanglar, qo'shsanglar, eringizga yordam bersanglar, qaynona-qaynotalardan duo olsanglar, ota-onadan duo olsanglar, eng katta savob menga shu. Rizq Xudoyimdan. Rizq Xudoyimdan. Qo'ldan kelgancha balkim sababchi bo'lib qolamiz, to'g'ri aytibman, noto'g'ri aytibman, ozgina turtki beramizmi? Uyinglar va o'zingizlarning hayotingizni juda ham yaxshilikka yaxshilayotgan bo'lsa, eng katta savob menga shu. 4000, 5000, 10000 dollar emas. Mishmishlar ketibdi, daj 10000 dollarga ham Sayda kosmetolog shogirdi. Yo'q, unaqa emas. Xalqqa tushungan holatda juda ham yaxshi narxlarda uchtagina joyim bor. Uskorinni o'qib, kurslar, praktika menda, в общем, kuchli. Teoriyada bo'ladi.